Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan informatika va axborot texnologiyalari darsini boshlaymiz. Demak, bugungi mavzuimiz amaliy mashg'ulot. Elektron pochta o'z faoliyatini, demak, o'tgan asrning 70-yillarida boshlagan. Internetning birinchi xizmat turlaridan bo'lib, butun olam to'rida eng asosiy muloqot vositasiga aylanib ulgurgan. Va uning ishlash prinsipi juda sodda bo'lib, ko'plab kompyuterlarda kerakli shaxslarga ma'lumotlar yuborish yoki ma'lumotlar qabul qilish uchun foydalaniladi. Demak, ushbu xat murakkab bo'lgan xatlardan o'tib, kerakli bo'lgan manzillarga yetib borar ekan. Bu oddiy pochtaga o'xshaydi, faqat jo'natiladigan xabarlar elektron ko'rinishda bo'ladi va quyidagi afzalliklarga ega bo'ladi. Demak, elektron xat masofadan qat'iy nazar bir necha soniyada kerakli bo'lgan manzilga yetib boradi. Internetda elektron pochta xizmati bepul. Siz u yerda faqatgina ishlatgan internet trafiki uchun pul sarflashingiz kerak bo'ladi. Elektron xabarlarning boshqa turlari ham mavjud. Ularga misol tariqasida rasm, musiqa, video va turli xildagi hujjatlar va hokazolar bo'lishi mumkin. Elektron manzillar oddiy pochtaga nisbatan juda ham qisqa va aniq bo'ladi. Kelgan va jo'natilgan xatlarni saralash, saqlash va boshqa xizmatlar ham mavjud. Xohlasangiz, u keraksizlarini o'chirib tashlab qo'yishingiz ham mumkin bo'ladi. Foydalanuvchilarga ma'lumotlar to'g'ridan-to'g'ri emas, balki oraliq elektron quti yordamida yetkaziladi. Keyingisi, elektron quti serverda joylashgan bo'ladi. Demak, foydalanuvchi pochtasini, demak, o'sha serverda saqlab boradi. Pochtani olish uchun egasining nomi, ya'ni logini bo'lish kerak bo'ladi va maxfiy so'zi, ya'ni sizga yuborilgan pochta xatini olmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni, demak, loginingiz va parolingizni yozgan holda kirasiz va xatlarni olishingiz mumkin bo'ladi. Endi shuni ta'kidlab o'tishimiz joizki, elektron pochta xizmati biznesda juda ham muhim vosita sifatida hisoblanadi. Chunki biror bir ishni boshlashdan oldin biznes hamkoringizga o'zingizni tanishtirgan vaqtingizda, demak, birinchi o'rinda siz elektron pochta manzilingizni bersangiz, u yana ham ishonchli hisoblanadi. Shu sababli ham, demak, hozirgi kunda elektron pochtani o'rnini bosa oladigan dastur hali mavjud emas. Shu uchun har doim biz elektron pochtaga murojaat qilib turamiz. Endi esa mail user agent, ya'ni MUA ga to'xtalib o'tamiz. Bu nima? Demak, bu yerda ko'rishingiz mumkin kichikcha belgisi bor. Demak, bu dastur bo'lib, siz hozirgi kunda Telegram vositalaridan foydalanmoqdasiz. Demak, bu ham agent ham xuddi shunday Telegramga o'xshagan platforma hisoblanadi. Demak, bu yerda siz elektron pochtaga kirmasdan agentning o'zidan to'g'ridan-to'g'ri xat jo'natish imkoniyatiga egasiz. Xatdan tashqari turli rasm, video, klip, kino va turli xildagi hujjatlarni ham almashishingiz mumkin bo'ladi. Telegramdan farqi shundaki, Telegramda siz do'stlaringizni telefon raqami orqali ularga xat jo'natasiz. Agent esa ularning elektron manzillari orqali siz muloqot almashishingiz mumkin bo'ladi. Endi esa biz sizlar bilan amalda pochta yaratishni ko'rib chiqamiz. Demak, bu uchun biz sizlar bilan internet brauzerini ishga tushiramiz va tepasiga vizitsiy zapros ili adres degan joyiga biz mail.ru deb matn kiritamiz va enter tugmasini bosamiz va bizga, demak, quyidagi dasturni ochib beradi. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda pochta, moy mir va bundan tashqari ko'plab dasturlar mavjud ekan. Endi biz bu qismdan ro'yxatdan o'tishimiz mumkin yoki bu yerdan создать почту, ya'ni yaratish pochtani belgilab kirishimiz ham mumkin ekan. Demak, kirganimizda bizda quyidagi oyna hosil bo'ladi. Bu yerga ismni kiritamiz. Ikkinchi qismga familiyani kiritamiz. Bu yerda esa data rojdeniya, ya'ni tug'ilgan kuningiz, oy, yil, kun va barchasini kiritib belgilab berishimiz kerak bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Raqamlarni o'zi belgilab beradi, oldindan dasturga kiritilgan oy, yillar ham hammasi kiritilgan bo'ladi. Siz faqat uni tanlab ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Demak, tanladik. Keyingisi email akkauntda, ya'ni akkauntga nom berishimiz kerak. Bu yerda jinsni aniqlab qo'yamiz albatta
va akkauntga nom beramiz. Shunga ahamiyat berishingiz kerak bo'ladi. Akkauntga nom berayotgan paytingizda siz bergan nom agar dasturda avvaldan boshqa foydalanuvchilarda mavjud bo'lsa, uni qabul qilmaydi va dastur tomonidan sizga bo'sh ishlatish mumkin bo'lgan nomlarni chiqarib beradi. Demak, siz o'zingizga yoqqan biror bittasini tanlaysiz va bu qismdan xohlasangiz mail.ru, xohlasangiz inbox, xohlasangiz bk.ru qilib tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Demak, bittasini tanlab olamiz va ishni davom ettiramiz. Demak, bu yerda parol kiritishingiz kerak bo'ladi. Parol uzun va demak, ishonchliroq bo'lishi kerak. Agar sodda, qisqa parol kiritsangiz, dastur qabul qilmaydi. Mana ko'rishingiz mumkin, 8 ta simvoldan kam bo'lmagan holatda tuzilsin parol demoqda. Tuzgandan keyin ham bu parol sizga ishonchli emas degan ma'lumot chiqdi. Endi biz yana ham uzunroq parol kiritsak, bu nadyojniy parol, ya'ni ishonchsa bo'ladigan parol deb dastur demak qabul qila oladi keyin. Mana ko'rishingiz mumkin, yashil yozuv chiqdi, ya'ni nadyojniy parol, bunga ishonishimiz mumkin ekan. Keyingi ustunda esa xuddi birinchi kiritgan parolimizni qaytadan yana kiritib olamiz. Ikkala parol bir-biriga mos bo'lishi kerak bo'ladi. Endi bu qismdan davlatni tanlab olamiz. Demak, bayroqni ustiga bossak, bir qancha davlatlar kelib chiqadi. Biz o'zimiz yashaydigan davlatni tanlaymiz. Va bu qismga esa telefon raqamimizni kiritishimiz kerak bo'ladi. Telefon raqamini kiritgandan so'ng создать, ya'ni yaratish tugmasi bosiladi. Va yaratganimizdan so'ng bizda quyidagi oyna paydo bo'ladi. Demak, bu yerda siz robotmisiz yo'qmi shuni tekshiradi. Siz robot emasman deganingizda quyidagi rasm paydo bo'ladi. Bu yerdan demak sizga savol beriladi. Demak, turbalarni top. Biz topib potvrdit qildik, tasdiqladik. Endi telefon raqamingizga demak dastur tomonidan qo'ng'iroq qilishadi. Va o'sha qo'ng'iroq qilingan oxirgi 6 ta raqamni siz quyidagi qismga joylashingiz kerak bo'ladi. Uni ham qilganingizdan so'ng продолжит, ya'ni davom ettirish tugmasini bosamiz. Demak, biz pochta yaratdik va uni ichiga kirib oldik. Ko'rishingiz mumkin, 3 ta xat keldi, demak, pochtaning o'zidan. Demak, sizni tabriklaydi pochta yaratganingiz bilan va o'zining funksiyalari bilan, imkoniyatlari bilan sizni tanishtirib boradi. Demak, yangiliklar, shunga o'xshash bir qancha ma'lumotlarni sizga doimiy ravishda berib boradi. Ko'rishingiz mumkin, ichida har xil demak, ma'lumotlar bor ekan. Endi yana xat bo'limiga chiqmoqdamiz. Ko'rishingiz mumkin, kirgan xatimizdagi dumaloq narsa yo'q bo'lib qoldi. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, har yangi kelgan xatning yonida ko'k rangda dumaloq figura paydo bo'ladi. Agar siz u xatga kirsangiz, u yo'q bo'lib qoladi. Agar o'qilmagan xat bo'lsa, ko'k rang turadi. Ko'rishingiz mumkin, bu yerda ham yana bir qancha ma'lumotlar. Endi xatni xohlasangiz o'chirishingiz mumkin tepa qismda, xohlasangiz papkaga joylab qo'yishingiz mumkin, xohlasangiz javob qaytarishingiz mumkin, xohlasangiz qaytadan jo'natib yuborishingiz ham mumkin ekan. Bu yerda mana bir qancha menyulari bor. Buni siz o'zingiz ro'yxatdan o'tganingizda birma-bir ko'rib, tekshirib chiqishingiz mumkin bo'ladi. Biz hozir pochta bo'limidamiz. Endi esa biz sizlar bilan demak, Moymirni ham ko'rib chiqamiz. Ko'rishingiz mumkin, ochilgan xatlarda dumaloq belgisi yo'q. Endi Moymirga o'tamiz. Moymir bu sizning o'zingizning sahifangiz. Demak, u sahifaga siz o'zingizni shaxsiy fotosuratlaringizni yoki videolaringizni yoki kerakli sizga yoqqan kino, klip, hatto multfilmlarni ham joylab qo'yishingiz mumkin ekan. Undan tashqari dastur tomonidan ham sizga bir qancha takliflar bildiriladi. O'zingizga yoqqanlarni belgilab olsangiz, o'shalar haqida doimiy axborotlar olib turish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Yana bitta qulay tomoni, Moymirdan keyin biz to'g'ridan to'g'ri Odnoklassnik, ya'ni sinfdoshlar saytiga ham kirishimiz mumkin bo'lar ekan. Demak, telefon raqamini kiritasiz, parolingizni kiritasiz, bir vaqtning o'zida ham Odnoklassnikda ham Mail.ru'da foydalanishingiz mumkin bo'lar ekan. Ichida bir qancha reklamalar va shunga o'xshash ko'plab ma'lumotlar ham mavjud ekan. Endi esa elektron pochta statistikasiga to'xtalib o'tamiz. Demak, dunyo bo'ylab elektron pochta foydalanuvchilar soni 3.8 milliarddan oshgan
va 2022-yilga borib bu 4.3 milliardga yetishi kutilmoqda. Ushbu statistika shuni ko'rsatadiki, 2018-yilda 281 milliard elektron pochta xabarlari yetib kelgan, ya'ni yuborilgan va qabul qilingan. Va 2022-yilda bu raqam 347 milliardga yetishi kutilmoqda. Yodda saqlang. Internetda elektron manzilingizni yaratish uchun pochta yaratadigan saytdan ro'yxatdan o'tish kerak. Mustaqil bajarish uchun topshiriq. Birinchisi, Mail User Agent vazifasi nima? Keyingisi, internetda o'zingiz uchun elektron manzilingizni yarating. Aziz o'quvchilar, bugungi vazifalarimiz shulardan iborat edi. Har bir darslarni o'z vaqtida bajarib, kundalik.com saytiga joylashni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.